Uzr, ovozim eshitilmay qoldi. Bugun sizlarga bitta mod o'rnataman, sizga o'rgataman. Yana u modni bitta kanaldan olasizlar. Mana hozir ko'rsataman. Trallallero trallallà. Tung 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 sahur. Hey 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 hey. Ha? Chiqo. Liri li lari la. Brr brr patapim. Ballerina capu capu cappuccino. Ta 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 ta. Boneca sahur. Trallallero trallallà. La vacca Saturno Saturnita. Bunaqasi yomon-da. Bitta joylar import qilib tashlayveradi. Любойni. Yaxki seni o'ldirsam, man telefon qo'ymayman. Liri li lari la. La vacca Saturno Saturnita. Bo'ldi. Qisishlaring kerak edi. Bo'ldi. Mana shu mod. Bu modni mana bu yerdan yuklab olasizlar. Mana qolib ketibdi. I muncha katta bu. Mana bu modni hozir ko'rsataman. Trallallero trallallà. Mana YouTube'ga mana shu kanal yozib kelsanglar, mana shu kanal yozsanglar, mana bu yerda turadi. Mana shuni bosasizlar, bitta mod kanal. Kirasizlar mana shu yerga. Keyin o'zi sekin olib kirib ketadi. Bitta Telegram kanalga. Keyin bu yerda любой modni topsanglar bo'ladi. Xohlagan modinglar bor. Mana men aytgan mod hozirchalik bu kanalda bo'lishi kerak. Mana shu yerda bor. Любой modlar. Hammasini ishlatib qilsanglar bo'ladi. Lamborghini modi ham bor ekan. Hozir ko'rsatib beraman o'zim qanaqa qilish. Birinchi o'rinda mana buni yuklab olasizlar. Keyin ustiga bosasizlar. Keyin любой Minecraftinglarga bundoq bosib qo'yasizlar 2 marta. Xohlagan Minecraftinglarga, agar bo'lmasa ikkinchi marta qilasizlar. Maniki bir balo deyapti. Bo'ldi, kirdi. Mana shu yozuv chiqsa, demak modeli kirgan bo'ladi. Endi kutamiz. Men hozir kirgunicha stop qilib turaman. Mana Minecraftga kirasizlar, keyin mana shu Minecraftga kirsanglar, bundoq bosasizlar, bitta mir ochasizlar, kreativ. Mana mod mana kelibdi shekillimi? Yo'q, mod kelmabdi-ku. Demak, bu tuftasi ekan, tufta. Boshqatdan qilamiz. Ikkinchi bor qilamiz. Bu modni qilib bo'lmas ekan. Bu mod chunki ko'p odam qilgan ekan, o'xshamagan. Mana qilib bosishgan, lekin bir xillarda o'xshamabdi. Mana любой modeli bor bu yerda. Mana xohlasanglar poyezd modi bor, qahramonlar modi bor. Yana mana bu yerda nima mod ochma bo'ldi. Любой anaqali modlar bor. Yana mana bu qayerga teleport bo'ladigan mod bor. Mana shuni yuklab ko'raman hozir. Ko'rsatib beraman. Mana mod powered p kirgunicha pauza qilib, ana kirdi. Hozir mana bu yerda rasmi chiqsa chiqmayapti-ku. Mana shu mod rasmi xuddi shunaqa ekan. Mana bosamiz. Botchi kelmagan ekan. Bo'ldi. Yuklanibdi. Endi mana Create'ni bosamiz. И o'tordi negadir. Boshqatdan. Juda xatolik ketdi. Mana qo'yish esdan chiqdi. Hozir mana boshqa modlar ham bor. Bu yerda mana uy modi ham bor. O'zi qurilib qoladi, avtomat modi. Mana bu mod bor. Mana shu modi bor. Yana nima modi bor? Bitta modlar ko'p, вообще ko'p modlar bor. Mana shu yerdan yuklab olsanglar bo'ladi. Ko'p modlar bor. Mana shu yerda любой mod, o'zinglar yoqqan modni yuklab olaverasizlar. Videoni ham oxiriga yetib qoldi. Sizlar bilan xayr, sizlar bilan Minecraft modlar bo'ldi.